organizm kerekmez narsani o'zi yo'q. Hatto mana mana shu Tangri murtagida ham bekor shu egachchalar qilib yaratib qo'yilmagan. Qaysa bu egachchalarda shu narsalar yig'ilishi, yeringda yig'ilishi, yeringda qopqonlarni hosil bo'lishi vujudga kelsa ham. O'sha narsa hech chaqirsa ham. Bu bekordan bekorga emas. Demak, sizda qattadir o'sha patologiya ketyapti, qattadir noto'g'ri narsa ketyapti, bu belgi beryapti. Bu yerda bizani oddiy haftada aytadigan bo'lsa, organizmni bitta davlat shaklida qabul qiladigan bo'lsa, bizani razvedkamiz joylashgan. Tashqi. Tashqaridan kelyotgan birlamchi infeksiya bilan tanishtiradi. Burundan tushayotgani ham shunaqasi tomoqqa tushadi. Va og'izdan kelyotgan ovqat bilan tushayotgan prezentatsiya beradi, tayinlanib qo'ygan deydi organizmga. Mana mana narsa kelyapti deydi va immunitet tezroq javob berishiga asoratsiz kasal o'tishga sababchilardan bittasi bo'lishi mumkin. Laboratoriyani, ya'ni bu laboratoriya degan gapda как бы пассивам qilib bergan degan gapda bu tanlay mutlaq. Shunda analiz qilib bergan degan bu tushgan mikrob agar kuchli bo'lsa ko'payadi shu to'zida va shu to'zida immunitet hosil bo'ladi. Endi tasavvur qiling, bu narsa agar ichkariga o'tib ketganda nima bo'lardi? Ichkarida ko'payganda nima bo'lardi? Otaku chayishingiz mumkin. Ana shuning uchun tanlay mutlaqlarning egachchalari, cho'nqirchalari ham kerak. O'shaning uchun har bitta a'zoni o'z funksiyasini biz asrab qolishga harakat qilishimiz, o'z vaqtida to'g'ri davolashimiz. Bu laboratoriya davomizmi? Tamom. Organizmniki. Xuddi shunaqa bo'tdi, qanaqa infeksiya borligini biz iloji bo'lsa bak pasir topshirib, analiz topshirib, qaysi antibiotik sezgirligini bilib, o'shanga qarab davolashimizni maqsadga muvofiq bo'lishi mumkin. Salomat bo'linglar, kasal bo'lmanglar. Tomoq og'rig'ida artib yurmanglar. Har xil joyda har xil davo taktikasi belgilanadi, lekin kerakli mutaxassisga uchraydi. Sizni tomog'ingiz tez-tez og'riyotgan bo'lsa va shifokor yuborayotgan bo'lsangiz, tomog'ingiz qayta-qayta og'riyotgan bo'lsa, siz hamon o'sha kerakli mutaxassisga borib, kerakli tavsiya olmagan bo'lasiz. Chayish kerak, chayish. Karadubo fratsini yuritmasini tomog'ni yuvdirish kerak. Bu shifokor blokada kerak bo'lsa. Kerak bo'lsa burunni, burunni ham yuvish kerak. Chupaydi. Boshqa kavisni ichdami? O'shalarni davolatish kerak. Ana shularda surunkali tonsillitning kamayish ehtimoli pasayib boradi. Salomat bo'linglar, kasal bo'lmanglar.